Assalomu alaykum, qadrdonlar, yaxshimisizlar? Biz Qashqadaryo odamiz. Demak, Qashqadaryo viloyati Qash tumanidamiz. Biz o'sha bir muhtoj oila bor edi. Kosonda cho'ponchilik qilib yurgan, 42 yoshda uylangan, o'zi asli andijonlik. Keyinchalik 40 yoshda shu kosonlik bir singlimizga uylangan, bir farzandlari, bir o'g'il, bir qizi bor edi. Juda ham qiynalgandi Murovat uskanani. Şu odamga uy qurib beryapti. To'liq ma'lumotlarni Xudo xolasa o'sha Murovat us kanali va Sirojiddin Media kanallarida ko'rishlar mumkin, kimga qiziq bo'lsa. Demak, shu oila, qiynalgan oilaga mana shunday uylar qilyapti bu Murovat us kanalining 3-uyi. Gulnoraxonga rahmat shogirdimizga. Demak, qurilish ketyapti. Mana mashinadagi uylar bo'lyapti. Qo'llab turasiz. Judayam chiroyli. Judayam güzel uy. Hali. Xullas qalon do'stlar. Batafsil ma'lumotlar shunda bo'ladi. Nima deysizlar? Mana qarang. Bitovlar qurilyapti. Qachon bitadi Gulnora? Xohlasami? Bolalar, internetga qara. Ko'pchilik qilib harakat qilinsa bir pasta bitadi. Qo'llab tursanglar bo'ldi. Aka? Ha. Assalomu alaykum, aziz yaqinlarimiz. Omonatini yodamaymisiz? Qachonyapsiz hayotlaringizga? Mana hozir yangi sayt, yangi bir qiynalgan oilaga uy qurib boshladik. Ha? Uy qurib boshladik. Tavakkal qil. Qo'llab quvvatlab turinglar, Xudo xolasa qo'llab quvvatlashlaringiz ketidan uyimizni qozonamiz. Xudo xolasa. Bu oila to'g'risida aytdim. Biz asli Andijondan kelgan, keyin shu 40 yoshdan oshib uylanib, hozir 50 yosh kirdi. Bir o'g'il, bir qizi bor. Umuman uyi bo'lmagan. Mana endi Xudo xolasa vatan bo'layapti, do'stlar. Mana mana shu akamiz bunisi. Hozir İlhom aka kelasizlar, İlhom aka. İlhom aka, yaxshimisiz? Yaxshi. Charchamasdan sizni ko'rib turgan insonlarga gaplaringiz bormi? Bor, mana shunda boshqa qo'shni boshlar. Biz xursandmiz, siz ham bu narsa bo'lmagandi. Qandaydir mo'qal tushundim, umrimdan bir hozir yaxshi ishlar bo'lyapti, ko'zimga o'zgarishim. Ham o'zimdan rasman ko'tarib. Cho'ponchilik qilgansiz. Qo'ylarni boqib yetkazib ketamiz, 3 kun kelamiz. Mana hozir kelib uyni boshlaganimiz o'zim javob qilsam, ko'l bo'lmasa bu shahar yaxshi yashayapti, bo'linkan. Lekin uyim bo'lmadi, uy topolmadim. Mana xizmatchi akalarim, opalar hammasi uyni tahlil beradi. Bularga kattadan katta rahmat. Umrlar uzoq bo'lsin, dunyo to'yinsa tinchlik hammasi. Shu ishga bosh qosh bo'lgan Gulnoraxon, Murovat us kanali. Bularga ham hammasiga rahmat. Mana shu kelib hozir otamni, onamni nimasi ruhlari ham shohlar, bular uchun bular aytganiga nima qilsa ham. Ota-onangiz yo'q, olamdan o'tib ketdi. Siz Andijonni qayerdansiz o'zi asli? Iz bosganini qayeri? Andijon iz bosganini. Endi Haqobod, Qo'g'ay deydi. Ha, Haqobod. Haqobod. Iz bosganini qayeri. Shu joylardan. Rahmat. Ayolingiz Qashqadaryodan. Ha, Kosondan. Koson obro. Bir o'g'il, bir qiz farzandingiz bor. Rahmat. Aslida ham farzandi bo'lib oldin, farzand yo'q edi. Keyin kutib 7-8 yildan keyin bo'ldi deb aytsa. Farzand bo'lib qoldi. Men farzand bo'lib qoldi, uyimiz bo'lmay qoldi. Molda ham hozir shu shaharga kelgan bolalarimni ko'rmaydi. Bechor baqirib, shaharga uni baqirib. Oldin topgan pulingizga faqat qorningiz to'ygan bo'ldi. Qorning to'ygan. Voy, o'zingiz ham aytdingiz, molni qorni to'ysa bizni ham qornimiz to'yadi deb. Yig'ilib yig'ilib mol boqamiz, shuni bizga beradi. Molni qorni to'ymasa demak boqmasligini o'sha kuni och qolishimiz. Biz ham och qolamiz deng. To'rtta odamga bitta non yetmaydi.
Kant kurslar gapirmang, olmalar gapirmang, guruchlar ochib gapirmang. O'zim mol vaqt bir tishdan guruch. Qo'yaveraymiz o'zimiz 8 kilogramm. Birozi mollar. Yo'inda ovora bo'lyapsiz deyman. Rahmat. Qiling-qiling yaxshilik qilavering hozir avvalgi. Mana bu yerda hozir katta mashina nima bo'ladi? Qo'shilariga gap yo'q. Qo'shilari shunaqa yaxshi odamlar. Juda ham yaxshi odamlar ekan. Alloh rozi bo'lsin. Qo'shilariga. Ana. Hamakingizga ham rahmat qo'shilariga. Xullas kelan do'stlar, qo'llab turasizlar, qo'llab turasizlar. Kim ko'rmagan bo'lsa, Murovat us kanaliga kiringlar. Shu yerda batafsil o'sha bu oilani boshidan voqea qanday boshlangani to'g'risida videolarni ko'rishingiz mumkin. Demak, olg'a bosamiz, gazni bosamiz do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.